Ironliklardan uydan chiqmaslik so'ralmoqda. Koronavirus mamlakat bo'ylab insonlar umriga zomin bo'ldi. O'lganlar orasida nafaqat keksalar, balki 20-30 yosh orasidagi tibbiyot xodimlari ham bor. Minglab yangi holatlar tasdiqlanar ekan, kasalxonalardagi vaziyat o'ta og'irlashgan. Mana bu xastalik o'chog'i bo'lgan Qumda tashkil qilingan vaqtinchalik shifoxonalardan biri. Virus shiddat bilan tarqalayotganiga qaramay, Xitoy va Italiya qilgani kabi hech bir xastalik o'chog'iga bordi keldi taqiqlanmadi. Maktablar va oliygohlar yopilgani bois odamlar ta'til uchun shimoliy viloyatlarga safar qilishmoqda, ammo mahalliy yashovchilar ularni ichkariga kirishga qo'yishmayapti. Sayyohlar virus tarqatishidan qo'rqishadi. Bu yerdan uy sotib olgan paytingiz koronavirus yo'q edi. Uyingiz xavfsiz, zilzila yoki suv toshqini bo'lgani yo'q. Bizdan uzoq turing. Katta shaharlarda ehtiyot choralari ko'rilgan, ammo poytaxt Tehrondagi mana bu odamlar u qadar xavotirda ko'rinishmaydi. Atrofga qarasangiz, odamlar niqob kiyib olishgan. Bu kasallik tarqalayotgani jiddiy qabul qilayotganini ko'rsatadi. Balki yanada ehtiyotkor bo'lish kerakdir. Lekin baribir hozirgi yondashuv yomon emas. Ammo mamlakat shimolidan noxush xabarlar kelmoqda. Mahalliy muxbirlarga ko'ra, o'likxonalar jasadlar bilan to'lgan. Hali ular koronavirus tufayli o'lganmi yo'qligi tekshirilishi kerak. Hukumat 80 millionlik aholisi bo'lgan mamlakatdagi virus bilan bog'liq vaziyatni to'la ochiqlamayotgani va ahvol bundan ham battarlashishi mumkinligidan xavotirlar bor.